Assalomu alaykum, azizlar. Navbatdagi velosipedimizni Shahrixonga доставка qilib chiqarib yuboryapmiz. Uchta скорость li 20 28 размер dagi velosipedimiz. Краска lari ham o'ta tiniq holatda, родной. Egarlar, сиденья lari ham joyida. Xatm qiling Qur'onlar. Silla Royal. Ramazon keldi, Ramazon. Hop, 1 220 000 so'm bo'ldi, ya'ni 100 dollarga berdik. Kimga shunaqa velosipedlarimiz kerak bo'lsa, Marg'ilon velosiped bazamizga murojaat qilinglar. Uchta скорость li mana. Bu 100 dollarlikdan tashqari bundan arzoni ham bor, bundan qimmati ham bor. 3 million, 4 milliongacha bor, pasti 500 ming, 600 minggacha bor. Bunisini 100 dollarga berdi, yaxshi kunlarda besildi. Kimga shunaqa velosiped kerak bo'lsa, murojaat qilinglar. Hozir shopirimiz keladi, Shahrixonga chiqarib yuboramiz. Shomdan keyin iltimos qilishyapti, berib yuboryapmiz mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.